Assalomu alaykum hammaga. Mnemonika bu nima? Mnemonika bu super xotira. Ingliz tilidan so'zlarni yodlashni osonlashtirib beradi. Matematikadan qo'shish ayrilishlarni osonlashtirib beradi. Men kelganimga 1 oy bo'ldi. 1 oy oldin 1 soat ichida 10 ta so'z yodlamasdim. Hozir xudoga shukr 1 soat ichida 150 ta so'z yodlayapman. Bu narsaga ustozim Lola Pega rahmat aytaman.